U gap ko'p, tong otguncha gapirsak ham tugamaydi. Endi har qaysisi ozgina shirin bo'lib, ozgina o'yin, ozgina kulishib, ozgina ashula qilib bazmimizni davom etkazaveramiz. Hali gaplarni boshlaganimiz yo'q. Bu kirish so'zi repetitsiya qilyapmiz. Ha, bo'ldi. Uni o'rtoqlar, mana hozir jinni bizga vaqt berildi bular tomonidan. Bu yaxshi bo'ldi. Mana Qo'qonda jinnixona bor o'rtoqlar. Juda yaxshi joy deng. Kirsangiz odam chiqqingiz kelmaydi. Havas qilib ketasiz. Bitta jinni kamalak ko'tarib ketayotganimish. Qayoqqa desa urushga. O'qing yo'g'u desa dushman tomondan kelib qolar debdi. Kelmasachi desa unda urushmaydi deyarmish, qarang. Jinnixonaning yonida bittasi xalat kiygan turgan ekan, glavrachga qaydan boraman desa, olib borib qo'yaymi debdi. Mayli debdi. Hali qo'ltiqlab olib, vang vang vang, mana shu kirasiz, 1 so'm bering debdi. Ye, shaydan shaygan 1 so'm beramanmi desa, bermaysizmi deb cho'ntagini kovlayotgan ekan, qo'rqqandan 1 so'm berib, keyin doktorga aytdiki, mana aka bittasi vang vang deb mana shu kirasiz, 1 so'm bering deb do'qqa 1 so'mni oldi desa, parvo qilmang, jinni olmasdan burun taksi haydar deyarmish, qarang. Gitler jinnixonaga kelsa, haligi hamshira jinlarni qator qilib qo'lini ko'targizib, "Hay Gitler" deb qator turgan ekan. Haligi hamshira shunday smirni qo'lini pastga qilib tursa, Gitler aytdiki, "Nima uchun bular hammasi ches beryapti, sen menga ches bermayapsan?" desa, "Men jinni emasman" degan ekan. Jinnixonaning ro'parasi ikkitasi ha mushlashaversa, jinnilar derazadan qarab turib, "Ura! Jag'a sol! Ha, bobla" deb desa, hali ikkovi shu jinnilarga kulgili bo'lib mushlashib o'tiramizmi deb mushlashni to'xtatib, bittasi ko'chani u yog'i, bittasi bu yog'i o'tib, bittasi aytdiki, "Men seni odam deyursam, sen asl ho'tik ekansan" debdi. Desa, unisi aytamish, "Men ham seni odam deyursam, sen asl eshak ekansan" desa, haligi jinnilar qarsoq cholib kulayotganmish, "Va, ikkovi ota bola ekan" deyamish. 5-6 ta jinni tog'oraga suv quyib qarmoq tashib o'tirganmish. E, ana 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 ana. E, mana mana deb o'tirsa, gilavrach o'tib keta turib, "Hay yigitlar, baliq ovlayapsizlarmi?" desa, "E, alo jinnini qaranglar, buni ichida baliq nima qiladi?" deyapti, qarang. Jinnixona sartarosh kelib jinlarni sochini olayotgan ekan, bitta jinni bitta jinniga aytdi, "O'rtoq, seni boshingga bitta miq qoqib qo'yik, sochingni ola turib mashinkasi miqqa tegib sinib qoladi, rosa kulamiz" debdi. Bo'pti deb katta miqni olib kelib boshiga qo'yib bolg'aman, endi uraman desa, hali o'tirgan nima deyamish? "Ey, ey, miqqa uraman deb tom boshimga urib olmag'in" deyamishda, qarang. Bitta jinni katta patinkaga ip baylab sudrab, "Bah, Bobek, bu" deb doktorning oldiga kiribdi. Doktorlar ham jinlarni ko'niga qarab gapiryapti, bo'lmasa so'kib ham uraveradi. "Ha, haybatullo, Bobekni boqyapsizmi? Non-pon beryapsizmi?" desa, "E, doktor, jinni pinni olganmisiz? Kalla bormi? Bu Bobek emas, patinka" debdi. O'zi bah-bah deb kelyapti. Hay, doktor kulgisi og'zini ushlab tashqariga chiqib ketsa, ay nima deyapmish? Bobek doktor rosa bopladik. Top. Endi ballarda shu sizlar bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mayli, bittalar.